Har bitta obunachimga shunaqa xonadon va shunaqa zinalar nasib qilsin deb niyat qilib qo'ydim. Xudo xohlasa, sizlarga nasib qiladi. 70 dollardan boshlanib 200 dollargacha chiroyli holatda qilib berishar ekan. Bu 9 yil oldingi qilingan zina bo'lar ekan. Judayam sifatlari zo'r, yangidek turibdi. Свет lari ham yonadi, bu qorong'ida yonadi, hozir sizlarga ko'rinmayapti. Ho'p, eng yaxshi tomoni, shu ko'rib turganlaring yong'oqdan, qo'l mehnatidan bo'lgan. Bu o'zi zinamiz hamma joyi yong'oqdan bo'lgan bo'ladi. Ho'p, endi 70 dollardan bo'ladigan bo'lsa, endi shu hamma yo'g'i ichida kiradi. Bu ko'rib turganlaring chiroyli holatda yong'oqdan qilib berishgan. Endi bu tomonni qanaqa hisoblaymiz deganlarga, xuddi shunaqa 130 dollardan betini ham metrini hisoblab qilib berilaverar ekan. Garantiyalari bor, моющий, arta arta ishlatsalar ham bo'ladi. Eng asosiysi, sifati zo'r. Qaranglar, qimirlamaydi, g'ijillamaydi, boshqa bo'lmaydi. Mana qaranglar, pishiqlik tomonlama ancha pishiq bo'lgan. Kimga shunaqa zina xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, tajribasi bor aka ukalarimizni tavsiya qilamiz. Pastda nomerlari bor. Nozimjon akamga aloqaga chiqadigan bo'lsalar, shunaqa sifatli zinalarni chiroyli holatda qilib beriladi. Yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, bitta layk bosib qo'yasizlar degan umiddaman.